Assalomu alaykum, mazali taomu shirin so'z. Shinavandalari, salomatmisiz, omonmisiz. Ko'rib turgan bo'lsangiz, biz Toshkent shahrimizning ajoyib bir maskanlariga tashrif buyurdik. Bu yerdagi taomlarni yeb, tanovul qilishga harakat qilamiz. Ochig'ini aytganda, harakat qilamiz emas, tanovul qilamiz. Chunki mana shu maskanda eng sara jo'jalar, eng sara taomlar, eng sara salatlar tayyorlanadi. Ko'rib hayron bo'ldim. Bugun masjiddan jo'jo o'tmadimi? Oy be, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bormisiz? Soat nechi bo'ldi uka? Qatay bozorga tushdim. Jo'jo oldim. Jo'jani so'yib, qatmatini yulib, qo'g'irib, chiroyli qilib, oila davrasida yeyman desam deng. Qochib ketdi. Baland qavat binolar o'rtasida yo'q. Maraga qattin bo'ladi, aka. Bilasizmi? Endi shahar juda ham katta. Siz olgan 3 dona o'sha tovuqlaringizni qaysi teshikka kirib ketganini bilmaysiz. Shuni olganda tovuqlar Yandex chaqirib ketib yormadimi aka? Unaqasi ham bo'lishi mumkin. Biz bugungi ko'rsatuvimizni boshlashimiz kerak edi. Siz yo'qsiz. Aziza yo'q. Mana hozir men bir o'zim dik nafas bo'l. Qilinglar. Va alaykum assalom. Bilasizmi, nima ko'rdim? Nima? Hozir yo'ldan o'tayotganimda yo'l o'rtasida bitta to'q yo'ldan bu yoqqa yugurib yuribdi. Aralarga ko'rsatuvni ko'rsatdim. Nechta? Ko'rsatuvni boshlab turinglar, hozir men. Qatqa, qatqa. Voy, nima qilasiz? Men pulga olib kelganman. Aziza, gap bunaqa. Bu yigitni guli bugungi ko'rsatuvga bozordan shu 3 ta tovuq olib kelgan ekan. Eshitdim. Xarid qilgan ekan. Shu tovuqlarni patini yulib, chiroylikkina qilib, so'yib, chirin taom qilamiz deyotgan ekan. Chiqib ketibdi, qochib ketibdi. Hozir bu yigitni xayoli bizda emas, efir jarayonida emas, umuman boshqa yoqda. Siz qayerda yuribsiz? Oybek, behalovat turgani uchun ko'rdim degandim-da. Jim bo'ladi deb o'ylovdim. Chorqani o'rtasidami? Ko'rmadingizmi? Hop. Bo'lmasam bugungi ko'rsatuvimizni men o'zim eson-omonlik bilan boshlab oldim. Davomiga voqealarni ham eshitdik. Endi Oybekni topib kelingda, iltimos. Nima deyman endi? Nima deysiz Oybek? Sekin demayman. Yaxshi gapga. Nima inadan chiqadi? Oybek. Oybek inadan chiqadi. Marhamat qilib Oybekni taklif qiling. Men sizni ikkingizni ichkarida qo'yib turaman. Voy, bugun bilasizmi nima taom qilamiz? Bugun oltin jo'jani tanovul qilib ko'ramiz. Ha, unda restoran egalari jo'jalarini topibdi-da, jo'jalarni pishirishga tayyor qilib qo'yibdi-da, keyin men uni Oybekga yetamanda, keyin Oybek uni ishonadi-da, bo'ldi. Xo'sh. Diqqat e'tiboringizda Yoshlar telekanalida Yoshlar fut ko'rsatuvi. Biz boshladik. Anvar aka, sezyapsizmi? Borgan sari Oybek hattoki tovuq go'shtiga, jo'jalarga ko'zlari chaqnaydigan bo'lib ketibdi. Bu degani oshqozonlar o'rganib, tovuq go'shtiga mehrlar oshyapti. Kimni taklif etamiz? Jo'jachi. Ha. Jo'jachi. Jo'ja fanlari doktori. Yangitdan jo'ja shunoslik bo'yicha dissertatsiya yoqlayotgan inson, sohaning bu sohani atrofdagilarga yoyayotgan vakil, qanday ajoyib inson, bosh oshpaz. Shuhrat akamizni taklif eting. Shuhrat aka. Tovuqlar ko'rganda tuxum tug'ib qo'yadigan akamiz. Shuhrat akamizni davramiz markaziga chorlab. Mana bosh oshpaz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shuhrat bo'ldingiz. Xush kelibsiz. Yana bir bor assalomu alaykum deymiz. Ko'rdik deymiz. Xush ko'rishda ham xush ko'rish bor. Biz mehmon bo'lib keldik. Ammo lekin mezbonlarni taklif etdik, to'g'rimi? Albatta. To'ppa to'g'ri. Shuradagi mana shu ajoyib oshxonani ochilish ustunlarida o'zingiz ham turgansiz. Nechi yil bo'ldi mana shu katta oshxona? 23 yil bo'ldi. 23 yil mobaynida mana shu yerda mehnat qilasiz. Bir joyda. To'g'ri. Bekordan bekor aytmamiz. 23 yillar mana shu yerda xizmat faoliyatim. Ishlab turibman. Mana shu maxsus kiyimingizni ustiga barcha oshxonalarda logotip va oshxonani nomi o'riladi. Nega sizni logotipingizni o'rniga mana shu chiroyli nurli dodajon otaxonni suratlari. Ahmad dodani shu nomlariga qo'yilgan buni. Bu inson mana ishga qabul qo'yarlar. Bu demak mavjud insonning suratlari. Shu nomlariga qo'yilgan. Shu inson Ahmad doda mana ishga qabul qo'yarlar. Shu yerda
23 yildan beri faoliyat ko'rsatdi. Qarang, mashhur Kiev bor, uyning Paris bor. Yo'q, mana mashhur Kiev oshxonasini oladigan bo'lsak, men ularni reklama qilish niyatim yo'q, lekin ularni brendida ham aynan shu o'zini otaning suratlari tushirilganda, sizlar o'sha mutaxassis aynan o'sha tovuqni o'ylab topgan insonning rasmi, brendni logotipi sifatida mana Ahmad otamiz ham shu jo'jani o'zlari o'ylab topganmilar yoki shu restoranlarni yurg'izishda o'z hissalarini qo'shganmilar? Shu katta oshxonani ochilishi, qurilishi anaqasi o'zi anaqalarni qo'yganlar. Amal toshini qo'ygan inson. Lekin Azizaxon 23 yil bo'ptimi bu yerni faoliyat olib borayotganiga, demak o'zlari kasb qilgan hisob. Shunaqa qilsa ham bo'ladi. Mana endi shuradagi bir narsaga ahamiyat beramizki, qovurilgan jo'jalar ixtisoslashgan oshxonalar juda ham ko'p. Ammo lekin mana shu dahada joylashgan, mana shu mavzuda joylashgan sizning oshxonangizdagi jo'jalarni biz juda ham ko'p eshitamiz. Respublika bo'yicha ham eshitamiz. O'zgacha yo'nalishda, o'zgacha bir mazali bilan mana shu jo'jalarni tayyorlab berarkan. Buni siri nimada, sababi nima? Har bir o'zi ishxonasi, korxona o'zi siri anaqasi bor. Sir asror. To'g'ri. Bu ham bu otgan mahsulotimiz o'zidan saxovat tariqasida olamiz. Fermerlik xo'jaligi. Ha, o'zi saxovat. Saxovat o'sha tovuq bo'lsa, albatta, albatta. Saxovat. Tovuq ixtisos qilingan fermerlar. Fermerlar. Anvar aka, tarixni keling bir eslaylik. Bundan roppa-rosa 15 yil avval bizni poytaxtimizda mana shunday jo'jaga ixtisoslashgan oshxonalar soni deyarli har 500-600 metrda bo'lib ketdi shahrimizda, esingizdami? Lekin hozirga kelib bu oshxonalardan yo ikkitasi yo uchtasi hozirgi kunda ham kerakli ravishda, kerakli darajada, baland darajada xizmat mijozlarga xizmat ko'rsatadi. Ular hammasi elakdan o'tib, yarim yo'lda qolib, to'kilib, yo'q bo'lib ketishdi. Lekin Shuhrat akamga bitta savolim bor-da. Mana hovlida ketayotganingizda tovuq yugurib kelib sizni ko'rib, bundan orqasiga qayrilib ketgan. Bo'ptiradi unaqa vaqt. Bo'ptiradimi? Bo'ptiradi. Ani endi bizga bugun nimani tayyorlab ko'rsatib beradi? O'zlari. Hozir men olib kelaman u mahsulotni, men olib kelaman. O'zlari nomi chiqqan mashhur oltin jo'ja. Oltin jo'jani muxlislarga taqdim etamiz. Muxlislar taqdim qilamiz. Mana. Maxsus jo'ja. Bizni oltin jo'jalarimiz ahamiyat beramiz. Bu yarim tayyor holida. Yarim tayyor mahsulot albatta. Bu jo'jalar nimalarni boshdan kechirdi? Bu bechoralarni boshiga nimalarni soldingiz? Birinchi jarayon nimadan o'tdi? Birinchi jarayon ishi qalbdan qani o'zini ishi ko'p-ku. Xo'p. Avval marinovat qilib, qovurib. Bir dona tanakani uzatib yuborasiz. Xo'sh. Qovurish. Marhamat. Ko'rsatib beramiz. Bu tayyor anaqamizda marinovat qilinadi. Xo'p, maxsus o'sha suzlamalar anaqalar bilan, ziravorlar bilan. Ziravorlar bilan keyin qovurilib o'zini maxsus pishiramiz. Ko'rib turibmizki, oydek bu yerda haqiqatan chala holatda. Chala yarim tayyor mahsulot, deb bu jo'ja. Jo'ja. To'g'mas. Yo, jo'ja. Jo'jalardan maxsus boqiladimi? To'g'ri, ha, maxsus boqiladi. O'sha fermasi bor. Ha, bu hammasi haqiqatdan jo'ja deganda, biz ko'zimizni oldiga kichkinagina sap-sariq qida shiringina polaponchalar keladi-da, lekin bu polapondan ancha kattada. Sal, kichkina ham aniq bo'ladi-yu. Ha, bundan kichkina jo'jani bizning mijozlarimizga tavsiya qilasizlarmi yo bundan kattaroq tovuq? Yo, bu kichkina jo'jalar ham qorandalari o'ziga yarasha bor. Ha, kichkinasi. Lekin bor, hozirgi kundagi tovuqlar, hozirgi kunda fermalarda yetishtirilayotgan tovuqlar maxsus 3-4 oyda katta bo'libdi. Shu holatga o'shaning uchun bular jo'ja deyiladi. Azizaxon, kichkina undagi chip-chip qilib yuradigan jo'jalar, u boshqa jo'jalar. Ana endi shuradagi yana bir savol tug'iladi. Biz hozir yarim tayyor holatdagi mahsulotni ko'rib turibmiz. So'yilgandan keyin o'sha marinatlash davri ketadi, o'sha anaqalar bilan, o'zining tuzlamalari bilan. Undan so'ng qanaqa
o'zini savat vaqt jarayoni bor, shunda ma'rifat bo'lib turadi. Keyin qovurilib, tayyor mahsulotga olib kelinadi. Keling, uy bekalarimiz tomonidan oladigan bo'lsak, nonushtaga, kechki nonushtaga yoki tushlikka bir jo'jani olamiz, uni ikkiga bo'lamiz. Nimalar bilan marinadlashimiz mumkin? Mazasi qandaydir darajada o'xshash bo'lishi kerak. Sharoitda sal qiyroq bo'lishi mumkin. Aha. O'ziga yarasha anaqasi bor. Ziravorlar. Ziravorlar bilan. Masalan, kashnich. Kashnich, zira, mayonez. Mayonez. Qatiq. Yo'q, qatiq. Shunaqa marinovat qilib, uy jarayonini qovurib, taylasi bo'ladi. Bu ham o'zgacha ta'm beradi. Hozir bizga nima jarayonni ko'rsatib berib olasiz? Men hozir sizga chiroyli qilib bezab dasturxonga taqdim etadigan. Men hozir o'zlari o'sha mashhur jo'jamiz, oltin jo'jani qovurib, tayyorlab. Tayyorlab dasturxonga taqdim etamiz. Dasturxonga tayyorlab. Go'shtida vitaminlar juda ham ko'p. Ayniqsa inson uchun eng zarur bo'lgan B guruhidagi vitaminlardir. Ular qanotlarda mavjud. Ularda ham A, ham E vitaminlari bor. Ular ko'z va immunitet tizimi uchun yaxshi. Tovuq go'shti juda ham oson hazm bo'ladi, chunki unda yog' hamda xolesterin miqdori juda ham past. Shuning uchun parhezda bo'lgan insonlar bu go'shtni afzal ko'rishadi. Mana hurmatli o'rtoqlar, tovug'imiz ham qovurilib tayyor holatga keldi, lekin burunni yomon qitiqlar ekan, timtalab yoryapti oshqozonlarni. Mana oshqozon ham timdalab. Mana maxsus jo'jamiz ham tayyor bo'ldi. Bezash jarayoni qanday kechadi? Endi hozir bezash jarayoniga o'tamiz. Tovuqni, jo'jani olamiz. Jo'jani olib. Pichoqni ko'ryapsizmi? Maxsus bo'ldi-chi? Voy. Bitta deb olib tashadingizmi? Qoyil-qoyil lekin o'ndagi qarayapsiz, bo'layapsiz-ku. O'zini uyda bo'lsa bunaqa chiqmaydi. Ne, o'zini joyi bor, o'zini. Ha, chot-chot. Ha, endi 23 yildan beri bitta joyga o'rgangandan keyin mutaxassis bo'lib ketadi, chunki bitta joyda biladi, to'chgan. Qarang, voy bejon. Albatta. Agar siz uyingizga mehmonga borsangiz, jo'jani mayli, tayyorni olib, bo'linmaganini olib boringiz. Shu darajada bo'lib bera olmaysiz. Dasturxonga albatta bo'lamiz, chiroyli qilib. Qo'ymani. Demak, qanot tugagan joyidan, o'rtasidan, sonidan 2ta, 5ta, 6ta bo'lakka bo'linadi. Xullas kalom, tovuq zakaz qilasizlar, jo'ja zakaz qilasizlar hamda uyda uni shaklga qaytarasizlarda, keyin uni qanday kesilganini bilib olasiz. Albatta, mana. Yana qanday bezak bo'ladi bu yerda? Ustiga limon, pomidor anaqasi ham bo'ladi o'zini. Marhamat, mana limonimiz ham bor. Limonimizdan bir. Ha, shu tovuq go'shti bilan limonni ham jihatda gastronomik yangicha ta'm yaratishini men sevamanda. Bu limonni bir qismini olib, tovuqni ustiga shu qo'lingiz bilan shunday chiroyli qilib siqsangiz, tovuq go'shti yangicha qandaydir ta'mlarni o'ziga oladi. Limon soki tovuqni go'shtini ta'mini zo'r ochadi menimcha. Nima deysiz? Albatta. Buradagi limon nima uchun bezakka qo'yiladi? Limon ham o'ziga yarasha ta'm bor, xushbo'y hidligi. Menga limon maxsus yoqadi. Va ta'm beradi go'shtga, ta'm o'zgacha ta'm, ham yangicha joylarni. Hazm qilish jarayoni albatta. Limon sharbati
limon. Har bir anaqiga foydasi bor. Biz bu yasatsa bo'ladi. Shpagatini ochib qo'ydi limondan. Ana. Ya, yana bir yo'lini qilsa bo'ladi. Mana mana shu. Mana shu limonni berib turing-da, yarmini. Ana, uyda o'zingiz uchun bo'lsa, shu limonni olasiz qo'lingiz bilan. Shunda qo'lingiz bilan yaxshilab siqib sharbatini shunda mana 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 mana. Men o'zgacha ta'm beradi. Ana o'zgacha go'shtni, mana jo'ja go'shtini, ta'mlarini ta'm. Hozir bu jo'ja go'shti bu limon sharbatini shimib oladi. Birdiga mana bir yordam bering. Aziz, mana bir yordam bering. Mana bu yerga endi mana shu ko'katlar bilan o'zgacha qilib bir biznes ham bo'ladi. Albatta. Mana ko'katlar bilan chiroyli qilib albatta. Ha, bular mana biznesga yordam beryapti. Men Shuhrat aka buni yeyishga yordam beraman. Yashang, yashang, yashang. Mana bizning taomimiz tayyor bo'ldi. Mana bizning maxsus taomimiz ko'rishinglar mumkin. Taom tayyor bo'ldi. Oybekni qo'lidan olib qo'ymang, hozir sizni tishlab oladi. Oybekka bering. Ro'za-i Ramazon kunlarida, hozirgi ro'za-i Ramazon kunlarida iftorlik mahalida yengil taom hamda oshqozoningizni qiynamaydi, hurmatli o'rtoqlar. Xo'sh, azizlar, Oybek, mana taomimiz tayyor bo'ldi. Taomimiz tayyor bo'ldi. Ajoyib bezatildi, pishirildi. Barcha mana shu jarayonni o'z ko'zingiz oldida namoyon qildik. Shuhrataka, mijozlaringizga, muxlislaringizga tilaklaringiz, fikringiz bo'lsa, bemalol aytishingiz. Eng muhimi, mana shu hozir ro'za-yu Ramazon kunlarida sizni oshxonangiz, siz boshqarayotgan mana shu oshxona ish faoliyatini davom ettiradimi? Albatta, albatta. Mijozlarimizga shu ulug' ayyom ro'za-yu Ramazon oylarida saharlikka iftorlikni taklif qilaman. Saharlikka taklif etasiz. Saharlikka maxsus osh. Biz hamisha xizmatdamiz. To'y oshi, ha? To'y oshi bo'ladi. Hamma taomlarimiz bo'ladi. Iftorlikchi. Bunday ham, hammasi, hammasi. Barakalla, eng asosiysi saharlikka taklif etishdi, iftorlikka ham taklif etdi. Iftorlik, saharlikka taklif qilamiz. Bu yerdagi mana shu qovurilgan oltin jo'jalarni iste'mol qilsangiz, tanangiz yayraydi. Qani endi Azizaxon, sanchiqlarni olamiz. Marhamat, Oybekjon. Dollar taklif etishdi deb bir mana buni ustiga limon sharbati quyilgan, uni ustiga limon sharbati quyilmagan. Qaysi birini tatib ko'rasiz? Mana sizga maxsus. Yetadi, yetadi, shu Oybekka yetadi, yetadi. Nega? Yetadi Oybek. Oybek, Oybekka yetadi hozircha. Yana bir dona qilib bering, Oybek. Xo'sh. Hurmatli o'rtoqlar. Yoqimli ishtaha. Ko'ramiz bu yerda. Atoki yoqimli ishtaha. Oybek, o'zi Anvar aka bilasizmi, tovuqni qo'l bilan yegan yaxshi, mana bunday sanchiqlar bilan emas. Chunki tovuqni ushlaydigan joyi bor-da mana. Jo'ja bilan katta tovuqni farqi bor. Albatta. Jo'ja shirin bo'ladi. Jo'jani go'shti yumshoqroq bo'lar ekan. Jo'jani go'shti mayinroq bo'ladi. Mayra bo'ladi, lekin boqish jarayoniga ham bog'liqmi deyman-da? Yo'q. Qanday dondunni berayotgan yemishga ham ahamiyat berish kerak-da bu. Uzrni yordam. Nimlar uzr? Nechta shogird chiqardingiz? Shogirdlarimiz bor, yorimizlar. Qancha? Bir 50-60 ta bormi? Yo'q. Hozir bir savol so'ray. Kuniga nechta tovuqni boshini yeysizlar? Farog'i yo'q. Lekin bu tovuq boshqacha mazza, boshqacha ta'm bor ekan. Men sizlarni aldab bu restoranni reklama, bu taomxonani reklama qilmoqchi emasman. Haqiqatan mazali. Chunki mijozlarni ko'rsangiz, ochiq aytamiz, tasvir bo'lish jarayonida mijozlarimiz salimizda to'la. Qachon gaplashib qilishyapti, o'zining ham tomonida. Yigitlar, qo'ymang. Xabar bo'lmaysizlar, yana yigitlar, yana bir donasini olaman. Bemalol olavering, lagani sizniki. Lekin vaqt, vaqt, vaqt. Ey, vaqt oliy hakam. Oybek, Oybek, qayting. Hali vaqt oliy hakam. Xo'sh. Mijozlarga tilak, istak, fikrlaringizni yana bir bor ta'kidlab. Hammani shu ulug' ayyom ro'za Ramazon kunlarida sabr toqat qilinglar. Eng asosiysi bizning tilagimiz
Oylik bizni tilagimiz, mijozingiz ko'paygandek ko'payaversin. Tarmoqlarni ham ko'paytiring. Joyni kengaytiringlar. Joyni kengaytiringlar, tarmoqni kengaytiringlar. O'ylaymizki, shuhratimiz bilan yana bir bora mana shu yoshlar ilk ko'rsatuv orqali ko'rishib qolamiz degan umiddamiz. Hurmatli o'rtoqlar, yoshlar futdan uzoqlashmang. Keyingi ko'rsatuvlarimizda yoshlar futda, yoshlar telekanalida ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Yangi taomlar, yangi taomlar bilan ko'rishguncha. Mamam bilan Azizxon oling, davom etamiz. Xullas, salom, mana u menga. Yoshlar hammasini avlar olib ketib bo'ldik.